Darhaqiqat so'nggi yillarda O'zbekiston-Turkiya hamkorligi yangi bosqichga ko'tarildi va tobora rivojlanib bormoqda. Turkiya tashqi ishlar vaziri Mevlut Çavuşoğlu Farg'onaga tashrifi davomida viloyatning diqqatga sazovor joylari hamda qishloq xo'jaligi tizimida mahsulot yetishtirish ishlari bilan tanishdi. İlk tashrif Marg'ilon shahridagi hunarmandlar markaziga bo'ldi. Nufuzli mehmon ushbu hunarmandlar markazidagi atlas va adras to'qish, abirband chizuvi, ipak gilamlar to'qish kabi ishlab chiqarish jarayonlari bilan yaqindan tanishtirildi. Hamda yosh iqtidorlar ijrosidagi musiqiy chiqishlardan bahramand bo'ldi. O'zbekistonning har yeri tarix, har yeri güzel. O'zbekistonning har bir yeri tarix, har bir go'shasi o'ziga xos chiroyga ega. O'tgan safar Urganch, Xiva, Buxoro va Samarqandda bo'lgan edim. Bu safar Farg'onadan boshlayapmiz tashrifimizni. Bu yerning ham o'ziga xos madaniyati, qadriyatlari va urf-odatlari bizning e'tiborimizda tortmasdan qolmayapti. Bugun ziyorat qilganimiz ushbu hunarmandchilik markazi haqiqatan ham ipak bilan ishlash bo'yicha ajoyib markaz ekan. Turkiyada eskitdan to'qilgan hereki gilamlarining O'zbekistonda ham to'qilayotganini ko'rdim. Albatta bu juda ham murakkab jarayon va ko'p mehnat talab qiladi. Shu sabab qardosh O'zbekistonda, jumladan Farg'onada bo'lishimdan juda ham xursandman. Turkiya va O'zbekiston o'zaro xalqlarining mushtarak jihatlari juda ham ko'p desak mubolag'a bo'lmaydi. Aytish mumkinki, tadbirkorlik yo'nalishida ham o'zaro hamkorlik bugun amalga oshirilyapti. Va mana shu shirinliklarni guvohi bo'lib turibsiz. Bu Turkiya milliy shirinliklari bugun Marg'ilonda tayyorlanyapti. Turkiya tashqi ishlar vazirining Farg'ona viloyatiga Marg'ilon shahriga amalga oshirgan tashrifi davomida ushbu ishlab chiqarish jarayonlari bilan ham yaqindan tanishdi va aytish mumkinki, bu unda katta taassurotlar qoldirdi. Qardosh xalqlar bilan tobora mustahkamlanib borayotgan savdo, iqtisodiy, ijtimoiy va gumanitar yo'nalishdagi hamkorlik aloqalari bugun aholimiz uchun ham bir qator qulayliklarni yaratmoqda. Bizim Turkiya bilan qo'shma korxonamiz bor. Shu korxona bilan tanishdilar, o'zlarini, fikrlarini bildirdilar. Biz bu korxonamizda ishlab chiqargan mahsulotlarimizni asosan 95%ini Turkiya davlatiga eksport qilishimizni bu kishimga aytdik. Bu kishim bundan mamnun bo'ldilar. Bundan tashqari hozir ikkinchi korxonani ham ochganmiz. Bu korxonamiz ham o'sha Turkiya davlatigadan kelib ishlashadi. Luqum pahlavalar chiqaramiz. Asosan luqum pahlavalarimizni ham O'rta Osiyo davlatlariga eksport qilamiz. Kun davomida Turkiya tashqi ishlar vaziri Oltiariq tumanidagi uzum yetishtirish manzillari, Qo'qondagi Qudoyor xonsaroyi hamda jome majmuasi bilan tanishtirilishi rejalashtirilgan. Gulnora Yunusova, Farhodjon Ishonov, Farg'ona, Yoshlar.